Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bloger TV obunachilari. Bismillah olmasa Yine bugün Altalan Baba Məscidimiz tahoratxonasida ishini natojmaylar urilibdi. Shuni bir ko'rsatib o'tishga harakat etamiz, Xudo xohlasa. Hammasi video davomida ko'rib boraverasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Bugun unga muhtojmiz bizlar. Maşallah yine. Muhammad Allohga habib holimizni O'ta darajada chiroyli chiqqan. Oramizda yursalar edi, chora topilar har dardga shaksiz. Rasululloh bo'lsalar edi holimiz Yine aynalara gullar ham qo'yib beribdilar, Xudo xohlasa. Inshaalloh beram gul bo'ladi, Xudo xohlasa. Bilishimiz bo'yicha, eshitganimiz bo'yicha. Mana ichi ham gullab o'sib chiqib turadi, chiroyli, Xudo xohlasa. Mana pataloqlar ham o'ta darajada chiroyli bo'lgan, mashalloh. Sunnatlarin bajarib suyib, yuzlariga yuzimiz qo'yib, quchoqlasak qaniydi to'yib. Rasululloh bo'lsalar edi. Tahoratxonamiz patoloqlari shunday darajaga keldi. Yuzlariga Bugungi kun bo'lib o'tgan ishlarni. Quchoqlasak Mashalloh. qaniydi Yine imzo eshiklaridan ham keldi, Xudo xohlasa. Bo'lsalar edi. Eshigimiz Bir dardu g'amlarga tabib kerak quriladi hozir, Xudo xohlasa. Inson bor bo'lmaydi topib bugun Imzo eshik aynalari degan eshiklar ekan bu yerda. Yine usta akalar ham, Xudo xohlasa, ishini yakunlab keldi. Yana sepish jarayonida turibdilar hozir. Qurmas edi tillo saroylar, bo'lmas edi ishratgoh joylar. Rasululloh Yine o'rtoqlar, bo'lsalar edi. Usta akalarimiz ham ishlari qurib bitirdilar, Xudo xohlasa. Ham usta akalarimiz bir narsani aytib o'tdilar. Yine imzoni 5 yillik garantiyasi bor ekan buni. Ishingizni qurib berib bitirib ketganlaridan keyin ishingizda nuqson sezsangiz, 5 yil ichida servising xizmati bo'yicha nuqson bo'lsa, lekin bu eshikni urib sindirib buzadi olsangiz, unga garantiya emas. Eshik o'zidan nuqson chiqsa, bemalol imzoga chiqaverasizlar. Yine telefon raqamlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ham qolaversa, ishi bir gap aytib o'tishimiz zarur deb o'yladim o'zimcha. Bu yerdagi imomimiz Hamza akama, mulla Husayn akama, keyin Mijavil Quronboy akama kattadan katta rahmat aytib o'tamiz. Alloh taoloning amr qudrati bilan shularni sababchi etib qo'ydi. Tahoratxonamiz, alhamdulillah, yine shunday darajaga yetdi. Hali ishlari bor beri. Ot qo'zini tuzib berish kerak. Ot qo'zini. Keyin bu oshon tarafda yana bitta plita urilmaydigan joylar bor. Xudo xohlasa, Alloh taolo nasib etsa, ularni ham ko'rsatib o'tishga harakat etamiz.